Voy, bu yog'iga bemalol BMW семёрка da yoqib yursangiz bo'lar ekan. BMW A7 ni 60, ya'ni 50 emas. 60, bilasizlar, to'rtta balon tortadi, 544 ot kuchlari, 4,6 sekund shu godasiga 0 dan 100gacha. Xursal faralarini qarang. 60 ming пробег, 2023-yil, massaj, passajlargacha bor. И потолок Sky Lounge'largacha bor ekan. Katta head-up display, M paket, mana bu хрустальный joystiklarni qarang, eshikni boshqaradigan panellar. Ha, monitorini qarang. Kattaligini. Mana bu eshiklardagi nima edi oti? Sensorli boshqaruv panellari, bagaj bilan, mana shu bagaj bilan mana shu крыло da, mana shu yerda ko'rdim, urilganda mana shu tomon краска bo'lgan ekan. Bagaj bilan крыло da краска bor, lekin narxini qarang. Срочный ga 89 900 ga bosib yuborsangiz bo'ladi. Mana qarang, videoni. Семёрка ku bu.